Kasbim yuzasidan tasvirga olish jarayonlarida ko'pchilik bilan muloqotda bo'lishga to'g'ri keladi. Ana shunday vaqtda avvalo barcha gigiyenik qoidalarga amal qilgan holda ishlash mening prinsipimga aylangan. Yuqori immunitet har qanday virus yoki kasallikning kushandasidir. Immunitetni ko'tarish uchun esa muntazam sport bilan shug'ullanish kerak va albatta suvni ko'p miqdorda iste'mol qilish zarur.